Assalomu alaykum, hurmatli birodarlar. Mana набор larimiz tayyor bo'ldi. Qoraqalpog'iston To'rtko'ldan akamiz 3 komplekt набор заказ qildi. Bitta обзор ni qilib beraman. Bu набор imizda ko'rishinglar mumkin. Ikkita pichog'i, bitta chopqisi hamda bitta qayrog'i bo'ladi. Chopqilarga ismlarini yozib berganmiz. Нержавейка dan yasalgan, soplari tekistallikdan, sop oxirigacha bo'lgan. Ikkita pichoqdan yasalgan. Bittasi 22 santimetrlik, bittasi 18 santimetrlik. Bu pichoqlarimiz suvda qolsa ham zanglab, qorayib qolmaydi. Bitta kesishdan ko'ringlar. Sariyog'da kesib yuboradi. Chopqisi ham bemalol suyaklarga qaytmaydi. Buni ham мощный qilib ishlab berganmiz. Ham kesadi, ham suyakni chopaveradi bu. Qayrog'i 3 komplekt tayyor bo'lgan. Hop. Bu ham xuddi shunday. Hammasini bir xil qilib berganmiz. Umid deb ismlarini yozib berganmiz. Bitta kesishlarni ko'ringlar buni ham. Kimga shunaqa набор lar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bu komplektimizni 900 000 so'mdan qilib beramiz.